Shahram avvalo xush kelibsiz saytimizga. Rahmat. Mana bugungi kunda Jahon chempionati o'tgandan keyin ayrim bokschilarimiz o'sha xalqaro musobaqalarda qatnashishdi. Ayrimlar shu Qozog'istonda musobaqada qatnashib, o'ziga xos natijalarni qayd etib qaytdi. Lekin o'sha Jahon chempionatidan keyin asosiy pauza bo'ldi sizda. To'g'ri. Neki dam olsin biroz. Ha, buni dam olmasa ham bo'lmaydi. Negaki, dam olish ham bizga bunaqa katta dam bo'lmaydi. Negaki, biz sport formamizni har doim ushlashimiz kerak. Formadan chiqib ketsak-da, bizlar uchun qiyin u qaytadan uni tiklab olish bizlar uchun qiyinradi. Kelganimizdan keyin men rostini aytaman, uzoqi 5 kun, 1 haftadan keyin men boshladim trenirovkani. Bir mahal bo'lsa-da, trenirovkalarimni boshladim. Negaki, sekin yurak urishini ishlatib turmasak, joyiga qo'ymasak agar bu sportchi uchun ziyon bo'ladi. Nega yurak har doim o'rgangan bizga ustozimiz Marat Galayevich aytadi. Urib turgan yurak har kun ikki mahal trenirovkada yurak bu yuraklaringiz. Agar birdaniga to'xtatib qo'ysangiz agar u juda ham bir katta bosim nagruzka bo'ladi. O'sha uchun har doim ozgina bo'lsa-da igravoy trenirovkalar, o'yin, futbol o'ynaymiz, basketbol o'ynaymiz, suzamiz ko'proq. Mana shunday trenirovkalar bilan hozircha o'zimizni chalg'itib va hozircha ko'proq dam olyapmiz desam ham bo'ladi. Vaznni ushlab turish qiyin, chunki ko'ramiz, agar vazn oshib ketgan paytda o'sha qanday kimdaki yugurish to'g'ri keladi, baribir jo'natishdi. To'g'ri, Germaniyada ko'rgan bo'lsangizlarda issiq bo'lsa-da havo, lekin hammamiz shapkalarda, kurtkalarda, neki hamma boksyorlar, men o'ylayman, kamida 3 kilo, 4 kilo vesashishadi. Qancha eng ko'p vazn oshib ketgan paytda bo'ladi? Ko'p tashlashib turgan. 69 kg da ko'targanimdan buyon men hech qachon qiynalmayapman vest tashlashga. Nega endi vestimni ko'tardim? 2 yil bo'ldi endi vest ko'targanimga. Oldin 64 kg paytimda 70 kg dan 64 kg gina qilardim, 6 kg. O'sha uchun qancha tashladingiz? 2 hafta davomida tashladim. 10 kun, 2 hafta sekin-sekin tushirardik. Juda ham qiynalgan davrlarim bo'lgan o'sha 64 kg da men o'ylayman, o'sha uchun ham bu katta rezultat bo'lmagan menda. Ko'p vest tashlasam odamga ziyon. Yengil vazn, o'rta vazn, bunda hamesha o'zimizdan o'sha birinchi raqamli va yulduzlarimiz bo'lishi ham natijaga olib keladigan, lekin og'ir vaznda o'sha Ruslan Chagayev, Rustam Saidovdan keyin biroz sustlashib qoldi og'ir vaznlarimiz 91 plus 91. Buni sabablari nima deb o'ylaysiz? Bizda shu maktab shakllanmaganmi shu og'ir vaznlarda yoki boshqa sabab? Maktab zo'r shakllangan. Hozir men Bahodir Jalolov haqida ozgina aytaman. Ko'pchilik so'raydi, nega deydi shunaqa zo'r sportchilaringiz deydi, musobaqa turnirlarida yutadi deydi, paralarda ko'ramiz, sparinglarda ko'ramiz, yiqitadi, mashg'ulotlarini ko'ramiz, juda ham mashg'ulotlarda zo'r urishadi deydi. Lekin nimaga ringga chiqganda katta musobaqalarga yutqizib qo'yadi deydi. Lekin mana Chagayevni olasizmi? Hozirgi jamoada olimpiadaga kim yutqizdi? 33 yoshlik sportchiga yutqizdi. U ham 33 yoshli. Vesi baland insonlarni, tejalovesilarni bizga o'sib borishi sal qiyinroq. Ular uchun vaqt kerak, ular uchun yosh kerak. Bizda qancha yosh bo'lsa shuncha yaxshi. Ularga naborot shuncha qancha yosh katta bo'lsa shuncha o'zlashtirib boradi o'zini. O'sha uchun men o'ylayman, unga ozgina vaqt kerak. Bahodir Jalolovni boksi aynan professional deydi deb o'ylayman. Hozir havaskor boksga sal o'xshamayaptimi? Demak, u o'tish kerak hozir. Va o'sha yerda men o'ylayman, juda ham bir qattiq trenirovka qilsa agar o'zini ko'rsata oladi va shu mana shu Klichko, Joshua kabi sportchilar bilan tushib, men o'ylayman, yaxshi bo'lib ketadi. Ishonaman. Lekin o'z ustida ishlaydigan sportchi, o'z ustida. Rejasi qanaqa hozir gaplashsizmi? Rejasi men hozir o'ylayapti, lekin trenirovka jarayonlarini kamaytirmayapti. Rejalari yaxshi, professional boksga o'tib, xudo xolasi deyapti. O'sha yerda ham o'zimizni, O'zbekiston bayrog'imizni ko'taraman deyapti. Men bir xilla menga savol beryapti. Nimaga O'zbekiston tashab ketyaptimi deydi. Hech kim professional bo'lsa O'zbekiston tashagan niyat yo'q-ku. Professional bo'lsa o'sha yerda ham O'zbekiston Fazliddin G'oyib Nazarovni hozir ko'ryapsiz. O'zbekiston bayrog'ida chiqyapti, shortiklarda chiqyapti, perchatkasida daje chiqyapti. O'sha yerda ham biz dunyo ko'rdi. U yoqda endi u boshqa boks, u o'sha katta boks u. Men o'ylayman, har bir havaskor sportchini o'zini faoliyatini tugatgandan keyin orzusi professional boksga o'tish. Tezroq bo'lish tarafida bir eshitib qoldim. Shahram Yosif ham professional boks bo'lish uchun qaytish kerak. To'g'ri. Hozirda hali bir qarorga kelganim yo'q, lekin yaqin orada albatta internet tarmoqlarida o'zim ham intervyu beraman. Qaysi reja asosida ustozlarimiz bilan ishlab kelyapmiz. Yaxshi, juda katta
предложениялар дейбиз. Таклиф. Таклифлар жуда катта бўляпти. Ўйлаб кўряпман ҳозир. Ҳозир олдида бизда Осиё ўйинлари бор. У бор ва профессионал иккита йўл турибди менда. Иккаласида ҳам ҳозир имкониятим бор. Худо қайсини энди бизга насиб қилган бўлса, агар қайсини танласам, иккаласидан қайси бирини танлашимдан қатъий назар, мақсадим бир. Ўзбекистонимизни ўша ерда ҳам дунёларга таништириш. Такрифлар океан ортидан ёки ҳамма такрифларимиз океан ортидан ва Европадан ҳам бўляпти. Швейцария ва Германия. Америка ўпроқ ҳам. Ўпроқ Америка. Ҳозир Фазлиддин Ғойибназаров топ-рэнкда бор. Топ-рэнкдан бўляпти. Ундан ташқари жуда ҳам ҳозир айтиб ўтиш уни бўлмайди, лекин ҳаммаси аниқ бўлгандан кейин албатта ҳаммага айтаман. Ҳозир Гарада ҳам Америка кетиш. Ҳа? Юрак яқин Америка кетиш. Негаки Америкада ҳақиқий профессионал бокс у Америкада ҳисобланади. Мухлислар ҳам ўша ерда кўп, ўша ерда ҳам промоторлар, қолган шоу ҳам ўша ерда бўлади. Rejada bor, mashhur. Rejada bor. Lekin sizda mana olimpiadada kumush medali bor, jahon chempionatida oltin medali bor. Olimpiadada shu kumush medalni cheklanasizmi yoki 2020-yil oltinga aylantirish rejasi ham bormi? Mani o'zim niyatim, yoshligimdan niyatim O'zbekiston chempioni, Osiyo chempioni, jahon chempioni va olimpiada o'yinlari g'olibi bo'lish edi. Mana shu hamma niyatimga erishdim desam ham bo'ladi. Faqat olimpiadadagi kumush bo'ldi, qolgan hammasiga oltin bo'ldi. Lekin professional boks umuman boshqa olam. 12 raund, 10 raund, 8 raund kuchni teng bosqichli bilan olib borish kerak, vaziyatni yana zarba berish kerak. Bu o'zi shu professional boks qonuniyati. Endi mana shu professional boks ko'proq kimlar jangga sizga naqul keladi, jang olib borish usuli. Rajans. Hozirda Lomachenko. Kuzatib borasizmi? Kuzatib boramiz va Pakyao va Mayweather. Endi o'sha harakatlar, Ronaldoga xos harakatlar bu sizdan birinchi marta qaysi musobaqada? Olimpiadada. Birinchi marta shu olimpiadaga bo'lgan. Bu atayin shu ssenariy qilib borilganmi? Yo'q, umuman bu treningga qilmay qilinmagan, o'ylanmagan, hech narsa qilinmagan. Negaki, o'shanda ko'rdingizlar, hammani emotsiyasi shunaqa kuchli edi olimpiadada. Hamma komanda drujniy edi, bir-biriga aka-ukamiz bir-birimizni yaxshi ko'rib chiqib, ertaga bo'yimiz bo'lsa-da, bugun borib balet qilib quchoqlashib, yig'lab kerak bo'lsa, shunaqa balet qildik. O'shanda emotsiyalar Fazliddin Ghoibnazarov ko'zlar yutgandan keyin o'zini ushlab tura olmasdan yig'lab yubordi. Rustam To'laganov yerini quchoqlab oldi. Yana birta Hasan Bo'ydusmatov sakrab nimadirlar qildi. Men ham u xursandchilikdan, his-hayajonni tutib tura olmaslikdan chiqqan va Realga bo'lgan ishqimdan kelib chiqqan bu holat desam ham bo'ladi. Keyin va o'shandan keyin o'zingizdan keyin planlashtirilgan, keyin trenirovkalashtirilgan narsa bu. O'shandan keyin. Ronaldo ham o'sha Instagramdami like bosildi. Instagramda o'z Twitterda o'z sahifasiga qo'ygan va Instagramda Real Madrid klubi qo'yib qo'ygan. Qanaqa bular bu tomonni gap Instagramdan Instagramdan SMS so'rib tashakkurnoma jo'natildi. Anglizchasi men perevod qildim uni. Biz xursandmiz shu mana shu olimpiadada seni ko'rganimizdan. Xudo xohlasa shu kelasi unaqalarda uchrashib qolarmiz degan SMS keldi. Reja bor-a bir nimaga borish, sanksiyaga bir nimaga borish. Albatta, El Clasico'ni ko'rish. Dekabrda o'sha mojit ketishimizdan mumkin tomoshaga. Endi Realga muxlislik qachondan boshlangan? Kichikdan. 2009. 2009-yil o'zi Manchesterga o'zi bilet qilardim birinchi. Manchester Unitedga kirishdan o'sha yerda edi. U payt Beckham bor edi, Cristiano Ronaldo o'sha yerda, Onwellar bo'lgan payti, juda ham bir tarkib kuchli bo'lgan payt o'sha Manchesterga bilet qilardim, Rooney. Va 2009-yil Cristiano Ronaldo Real Madridga o'tgandan keyin men Realga o'tganman. O'shandan keyin Realga birdan bo'lib, lekin Manchester Unitedni ham o'yinlarini qoldirmayman. Ikkalasi o'zi kimga o'xlasa? Realga. Realga. O'ylarni ko'rib borasiz hozirdan? Ha. Realni hamma barcha o'yinlarni ko'rib boraman desam bo'ladi. Va Arsenalning o'yinlarini ham juda ko'p ko'raman. Arsenalga ham juda muxlisman. Bugungi Real haqida fikringizni bilmoqchi edim. Biroz shu o'tgan yilga qaraganda sal pastroq o'yin. To'g'ri, futbol bilan bog'liq. Bu endi mana любительский фикрим бу. Узоқдан кўрадиган фикрим қандай десам бўлади. Неки ҳамма нарсани олди. 2 марта лига чемпионини олган командада булар жуда
juda ham mashhur komanda, hamma zvezdadan tashkil topgan komanda. Hammada mana shunaqa period bo'ladi. Yoki har doim ham sportchi yutavermaydi. Salgina past formada ham bo'lib turadi. Ularga sal nagruzka bo'ldi desam bo'ladi. Qolgan komandalar agar ko'rgan bo'lsangiz, dam olishdi. A bular super kubok o'ynashdi, chempionatda chempion bo'lishdi, liga chempioni o'ynashdi. Qolganlar vilit bo'lgan komandalar dam olib o'tirishdi. A bular shunday tugagan bilan hammasi El Clasico ham bo'ldi o'rtada. Yana boshidan boshlandi. Bular dam olishmay qoldi. Sizdan bugungi kundagi o'sha Real jamoasining bosh murabbiyi, bu murabbiy haqida fikringiz? U o'zi ham o'ynagan, velikis o'yinchi bo'lgan o'zi ham. Juda ham mashhur. Butun dunyo tan bergan sportchilardan biri va endi butun dunyo tan beryapti trenerlik sohasida. Realni shu kungacha bunaqa pik formada hali hech kim olib kelmagan. U Real edi-yu, shuncha zvezda igroklar, lekin rezultat yo'q edi. Mourinho paytida ham, Ancelotti paytida ham bunaqa rezultat yo'q edi. Komanda zo'r, hamma narsa yarim finalga, finalgacha kelib keladi va daf yutqizib qo'yadi. Shunaqa taktika hozir Zidane qo'ydiki, shunaqa igroklarni topdiki, joy-joyiga qo'yib qo'ydi. Men o'ylayman, bunaqa trenerlar juda ham kam. Guardiolani shunaqa deb hisoblayman va Zidane albatta hozirgi paytda eng yaxshi trenerlardan biri hisoblanadi. Juda hammani joyiga qo'yib bildi igroklarni. Chempion bo'lish imkoniyatlari pasaydi, lekin hali chempion uzoq davom etadi oldinda shu klassiko bor. Shu mana shu imkoniyatlarni ishonasizmi hali ham Real chempion bo'lishi yoki bugun Barselona o'ynar ekan? Endi Ispaniya chempioni bo'ldik bizlar bu yil. Liga chempionatini ham oldik, kubokni ham oldik, hammasini oldik. Endi bu yil o'ylayman, liga chempionatini qaytib olishi mumkin. Lekin Ispaniya chempionati sal qiyin bo'ladi. Nega har doim ham sportchi pik formada bo'lmaydi. O'zimizdan qarang, sportchilarni, boksyorlarni ham. YouTube boramizda musobaqalar ko'paysa, bitta baribir yutqizib qo'yish, o'rtada yutqizib qo'yish bo'ladi. Bu deganiki, ko'payib ketgan narsa hisoblanadi. O'sha uchun agar yutqizib qo'ydikmi, sal ozgina dam olamizda, yana qaytadan boshlashga harakat qilamiz. Soch turmagi ham shu Ronaldo degan. Ya, bu soch turmak avvalambor uncha Ronaldoga emas edi. Bu hamma sariq deydi, men uchun bu sariq rang emas. Bu men uchun bu tilla rang edi. Men jahon chempionatiga borishdan oldin bolalar hammamiz biror xil prichoska qilamiz, ajralib turamiz deganda bo'ldi dedim. Men tilla rangga bo'laymanda, albatta tilla olib kelaman deb O'zbekistonga deb niyat qildim. Endi bu ham bir niyat hisoblanadi. Bir o'zgacha bo'lish, har doim bir xil bo'lish menga yoqmaydi. Men har doim imijini almashtirib turishga harakat qilaman. O'sha imijingizdan shulardan yordamami o'zingiz? Chunki sizlar Instagramda ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p kuzatamiz. Ko'p o'ziga qaraysiz. O'zimga qiziqaman shu narsalarga. Negaki e'tibor berishni yaxshi ko'raman. Qancha o'ziga e'tibor bersangiz, odamlarning e'tibori sizga shuncha bo'ladi. Sportchi endi butun dunyo ko'rib o'tiribdi bizlarni. Bizlar ham bir O'zbekiston yuzi desak ham bo'ladi butun dunyoga. Negaki O'zbekiston nomi bilan chiqamiz. O'shanda yaxshi o'zimizga qaramasdan, kiymasdan yursak agar bizni odob axloqimizga yaxshi bo'lmaydi. O'sha uchun har doim faqatgina men emas, ko'radi Murojon Ahmadovni ham ko'rib turasiz. U ham soch turmaklariga qarab, o'ziga qarab yuradi. O'sha uchun ketishimizdan oldin shunaqa gap bo'ldi. Men tilla rangga bo'yayman va tilla olib kelaman deb bolalar bilan hazillashib, mana shu hazilimiz ungidan keldi. Endi O'zbekiston futboliga ham befarq emasiz-da, masalan, kimlarga ko'proq muxlislik, qaysi jamoalarga? Rossiyalik futbolchingiz bormi O'zbekistonda? Balkim gaplashib turasizlar sportchilar. Sportchilar rostini aytsam, qanday desam bu gapga javob berish ham qiyin. Lekin juda ham umid qilgan edik futboldan jahon chempionatiga chiqishni va oxirgacha umid qildik. Hattoki shu o'yindan oldin bizlar sportchilar esida bo'lsa agar boksyorlar O'zbekistonga sinasiga borib, Odil Ahmedov va qolgan sportchilarimiz bilan uchrashib, ularga bir qandaydir suhbatlashib, ular bilan akalar, sizlardan bir iltimos, xalqdan iltimos, xudo xolasa aytasizlar. Endi nima desam bo'ladi? Yana ko'proq uzun ustida ishlash kerak. Men ularni o'z yomonlamoqchi emasman, yaxshilamoqchi emasman. Xudo kimga beradi? Ish o'zini ustiga ishlaganga, toza yurganga, toza mehnat qilganga. Har doim ham bo'ldi, pul bor, shu bizaga yetadi deyish kerak emas. Hammada pul bor. Sportchilarda yaxshi sportchida hammasiga O'zbekistonimiz rag'batlantiryapti. Bu rag'batlantirishga yarasha bizlar yana o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirishimiz kerak.
bizlar hech qachon to'xtab qolmasligimiz kerak. Negaki hozirda biz yoshlarning qo'limizda butun sportni unaqasi. O'sha uchun orqaga yo'l yo'q. Demak, tanladikmi shu yo'lni? Nima bo'lishidan qat'iy nazar, orqaga qarash yo'q. Doimo oldinga intilib, men futbolchilarga ham shuni aytaman. Hozirgi yosh futbolchilarga endi o'zim men hurmat qiladigan sportchim Odil Ahmedov. Men qolgan sportchilarimizni ham yomonlamayman, hammasi yaxshi. Negaki men o'ylayman, ularni yoshi ham mendan katta. Akalarimga aytib o'tamanki, agar mehnat qilsa, agar xohlasa, ularni butun O'zbekiston qarayapti. Negaki bizlar bokschilar hozir 2-3 yil davomida endi sportchilar bizaga e'tibor juda katta bo'lyapti. Ularga qancha yillardan beri g'lajendi bo'lyapti ularga. Ularga hurmat, ularga e'tibor juda ham katta. Hamma mablag'lar hozir o'shalarda. Men bunga hech qanday qarshiligim yo'q. Men navbarot, men ularga roziman. Negaki bizlar 30% 50% ko'tarsak agar, ular 100% ko'taradi. Negaki ularga butun dunyo millionlar o'yini ularniki. O'sha uchun ustida tinimsiz mehnat. Negaki Yevropani ko'rasiz, mana Real deymiz, Barcelona deymiz. Nega o'zimizning Lokomotiv bor, Paxtakor bor, Bunyodkor bor, shu Buxoro komandasi bor. Men Buxoro komandasiga hozir juda ham baliyat qilaman. Yaxshi ketyapti hozir. O'sha uchun o'yinni ko'rdim. Paxtakor bilan o'yinni ko'rdim. Endi o'zingiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, nima bo'lib ketdi yo'qda. Endi hakamlar bo'layapti. Men tushunaman qo'yaman oxirgi paytda hakamlarni. Qanchasini chetlatishlar qilishdi, chetlatishlar bo'lishdi. Qo'rqmayapti hakamlar hech narsadan. Men nechta o'yinlarni ko'rdim. Penaltilar hech narsa penalti qo'yapti. Bir bizaniki o'zi Buxoro 1-2 marta yiqitishdi. Ofsayd yo'q degan ofsayd. Men balkim men ko'ra olmayotgandir men narsani. Xato qilayotgan, lekin paftorda o'zlari ko'rsatishyapti. Lekin ofsayd bor yo'qda, lekin yo'q deyapti ofsayd. Mana shunaqa narsalar bo'lib ketyapti. Tushunmay qoldim, lekin agar sportda halollik bo'lmasa, hech qachon bizlar o'smaymiz. O'sha uchun birinchi navbatda halollikni to'g'ri yo'lga qo'yish kerak. Bizaga sportga nimaga, boksga rivojlanish beryapti. Sherzod Rixsibayevich bizani boks prezidentimiz. Shunaqa 2014-yil bizlarga prezident bo'ldi, sport nimasida federatsiyamizga halollik keldi yo'liga. Har doim boshqa sportchilar ketardi. Shuna qo'ydi, farqi yo'q, qishloqdan bo'ladimi, kambag'al oiladan bo'ladimi, shahardan bo'ladimi, kim qo'yilib, qaysing biring zo'r, o'shanga borasan dedi. 2015-yilga qadar men O'zbekiston chempioni bo'lmagan. 5 marta finalga chiqib, 5 marta ham 2-chi o'rinni olganman. Nega? Men o'ylamayman, har doim yutqizganman deb. Endi to'g'ri, uni qo'lini ko'targandan keyin u g'olib bo'ladi. Lekin har doim ham yutqizmaganman. Endi milliy terma jamoani o'sha mag'lubiyatlari ko'pchilik murabbiyni aybladi. O'sha murabbiyni saviyasi biroz futbolchilarga osroq deb aytishdi. Ayblamayman murabbiyni bu yerda. To'g'ri, murabbiy ham ayb, lekin birinchi navbatda sportchi o'zidan qidirish kerak gunohni, kamchiligini. Bizlar yutqizsak agar, nega bizlar trener bizni ayblashmaydi hech kim? O'zimizni ayblashadi-ku. Esda bo'lsa agar olimpiadadan keyin men Qozog'istonda birinchi jangimni yutqizib qo'ydim. Hech kim mening so'zimga gapirgani yo'q, hamma o'zim menga gapirdi. Tadbirga yurishdi, yulduzlik kasalligiga uchrashdi yoki boshqa narsa, lekin bizaga bu narsa bo'lgani yo'q. Nega bizlarni o'zimizni hammani o'zining davri bo'ladi. O'shanda sal biz chalg'ib qoldik. Sal lekin o'sha mag'lubiyatdan keyin barchamiz o'zimizga kelib, yana Osiyo chempioni, jahon chempioni bo'ldik. Bu uchun hech qachon to'xtab qolmaslikni bilib qoldik. Biz o'yladikda olimpiadaga yetdik, bizani hech kim to'xtata olmaydi deb o'yladik. Lekin bu xato narsa. Hech qachon aytmaslik kerak, zo'rdan zo'r ko'p. Bugun siz chempion, ertaga boshqa kishi chempion. Agar o'zingizni ushlab Cristiano Ronaldo, Messi 10 yildan buyon ikkalasidan nega hech kim o'ta olmaydi? Men zo'rman deb o'tursa bo'ladi. Puli bor, hamma narsasi bor, o'tursa bo'ladi borib, lekin yana o'ynayapti. Bu uchun yana mehnat qilyapti. O'sha uchun Xudo yana beryapti. Eng dunyoning eng ikki o'tgan kun eng yaxshi o'yinchisi bo'ldi Ronaldo. Ahli haqli ravishda, negaki Yevropa chempioni va Liga chempioni bo'ldi. Ikkalasini ham oldi va o'zining chempionatida ham chempion bo'ldi 2016. Endi o'zi ko'pchilik solishtiradi Messi bilan Ronaldo, lekin buni o'zini solishtirish to'g'ri emas. Men solishtirmayman. Men o'zini yarashtirdim. O'zini yo'lanishda kuchli. Agar men hech qachon Real bilan Barsa tanladik-ku hamma, men albatta Realga balet qilaman, lekin Barselona yomon ko'rmayman, Messini ham yomon ko'rmayman. Lekin men hurmat qilaman Messini. Messini o'yinlarini ko'rib bormasam-da, lekin haqiqiy inson sifatida hurmat qilaman. U ham bir
Da jamoani tortib keladigan Argentinada ham ko'ryapmiz nimalar qilyapti. Buni Portugaliyada nima qilyapti? O'sha uchun men ikkalasiga ham har doim balet qilaman. Lekin to'g'ri Ronaldoga sal ko'proq. Oxirgi o'qiyapti hozir. Oxirgi o'qiganda telekanalga Graf Monte Cristo. Demak, tarixiy asarlarni o'qishim. Tarixiy asarlarni ko'proq o'qiyman. Hozirda romanlarni ko'proq o'qiyman. Hozir o'qiyotgan kitobim Romeo va Julietta. O'qiyapman hozir. O'sha narsa qiziqaman. To'y yaqin ekan dedi. Sevar Nazarxon bilan adashmasam, rasmga tushdi. Bu klipmidi, g'oyasi yoki deb shunchaki tasavvur. Sevar Nazarxonni, opamni kliplarining premyerasi. Premyerasi bo'lib o'tdi. Shu premyeraga meni taklif qilishdi. Birinchi premyerada shu televizorda qo'yib, qanday baho berasiz, nima yaxshilik, kamchilik yoki qaysi tomonlari yaxshi deb maslahat qilishdi. Va o'tirib, ko'rib, maza qilib, qorda qolib o'tirgan edik. Sevara Nazarxon qo'shiqlarini juda ham biz sportchilar miriqib tinglab o'tamiz har doim. Vatan haqidagi qo'shiqlari o'zi jonli ijroda ham ma'lumayman, har kim ham hozir O'zbekistonda jonli bunaqa ijro eta olmaydi. Xohlardik bizlarni ham O'zbekistonimiz xorijlardagi qaraganda shunaqa bir talentlar ko'payishini. Mana shunaqa juda o'sha uchun ovozlari uchun o'zlarini insoniylik jihatlari juda ham zo'r. Sevara Nazarxonni juda ham hurmat qilaman. Qo'shiqlaringizni eshitib borasiz? Eshitlarni, qo'shiqlarni albatta eshitib boraman. To'r qatorroq xirgoy qilib beramiz. Ya, u professor aytadi buni. Professor berganida. Ko'rmadingiz? Ko'rganman. Umonni qo'shiqlaridan. Men bu biladi lekin gapirib, umon aytib beraman. Yana qaysi qo'shiqlarni Yo'q, konsert rostini aytib, umuman vaqtim yo'q konsert ko'rishga. Lekin albatta o'zbek qo'shiqlarini ham juda ko'p eshitamiz. Sevara Nazarxon, Osodbek, Nazarbekov qo'shiqlarini o'zlarini akam deb qo'yganlar, o'zlarini ham hurmat qilib telefonda gaplashib turamiz. O'sha kishi ham ko'p aytadi, tadbirlarga ko'p bormay tur endi. Bo'ldi endi. O'sha olimpiadadan keyin ham aytgan edi menga. Bo'ldi, yig'ib olgin o'zingni ukam. Mustrafkalarni yana ko'proq kuchaytirib, seni raqiblaring kutib o'tiribdi. Sen hozir trenerga qilmasang agar yutib qo'yish mumkin deb aytardilar. Hozir jahon chempionatidan kelganimdan keyin bitta tadbir bo'ldi, o'sha yerda bir-birimizni ko'rib qoldik. O'shanda ham aytardilarki, "Bo'ldimi, tugatib qoldingmi endi, trenerga boshladingmi?" "Ha, endi bo'ldi aka" dedim. "Endi kelajakka keldi." O'shanga Ozodbek Nazarbekovni eshitib turamiz. Yulduz Turdiyeva. Jonli ijro. Men jonli ijro aytadiganlar juda ham hurmat qilaman. Hozir yaqinda eshitdim, shu Munisa Rizayeva ham jonli ijroda konsert bermoqchi ekan. Men o'ylayman, juda ham qiziqarli konsert bo'ladi. Vaqt bo'lsa, balki. Vaqt bo'lsa albatta, albatta borishga harakat qilaman, lekin jonli ijroni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin o'zimizni o'zbek xonandalarimiz agar jonli aytsalar, albatta boraman menga. O'zini qo'shiqlarini ham eshitib boraman Munisa Rizayevani ijodini. Albatta omad tilab qolaman. Rahmat. Mana Sevar Nazarxon klipida premyerasiga taklif qildi. Quizda klipda ishtirok etishga yoki qanaqadir filmlarda suratga tushishga taklif qildi. Juda ham ko'p filmga ham, kliplarga ham, juda ham ko'p seriallarga hatto takliflar juda ko'p bo'lyapti. Lekin hozir mana treningka jarayonlarim, ertalab kechasi treningka, mana rejimimga to'g'ri kelmaydi rostini aytsam. Negaki, sportda rejim bo'lmasa agar rezultat bermaydi. O'sha uchun bizlar o'zimizni ovqatlanishimiz, o'zimizni vaqt soatimiz boramiz, o'sha uchun umuman hozircha lekin yoshligimda niyatim bor edi kinolarga tushishmi, kliplarga tushish. Lekin hozirda mana o'zimni mana shu treningka jarayonlarimdan, musobaqalardan kelib chiqib, hozir bu narsaga umuman vaqt topa olmayapman. Balkim kelajakda bo'lishi mumkin. Hasanboy Do'smatov, Ruslan Nuriddinov, Olimpiada chempionlari Olimpiadadan keyin reklama roliklarda ham suratga tushdi. Kimdir suvni reklama qildi, shu ichimlikni, kimdir yana boshqa reklamalar qildi. Sizda bu jarayon qanday? Takliflar bo'lgan paytda yaqinda xolodilnikda chiqdim men ham, Artel xolodilnikida. Shunga mana reklama qildim. So'rashdi, iltimos qilishdi. Yo'q deb olmadim. O'sha uchun biz o'sha yerda Artel xolodilnikini reklama qildim. Undan oldin Huawei telefonni reklama qildik hamma jamoamiz bilan birga. Undan keyingi ham reklamalar ko'p edi, lekin o'sha paytda vaqtimiz yo'q edi. Tekinga emas? Yo'q, tekinga kim chiqadi hozir reklamaga? Albatta taklif qilishadi, o'zining gonorari unaqasi bor uni, summasi bor. Boshqa qolasizmi?
Bilmadim, lekin Hasanboy ekan, bir ishni 3000 dollardan olib berishdik. Ha, shu bilis naqasida, bilis, yo'q, sochlar dalina 3000 dollar olibdi. Men ham Artelda 3000 dollar berishdi. Bu normal holat. Normal holat bu. Lekin bu bir kunlik rolik edi. Bir kun agar 2-3 kun ko'paytirib bo'lsa agar, bu albatta u narsa oshadi.